Assalomu alaykum aziz muxlis. Zelenskiy Ukraina nechta aholi punktini Rossiyaga boy berganini aytdi. Joriy yilning 24-fevralda Rossiyaning Ukrainaga keng ko'lamli hujumi boshlangandan beri Kiyev 3-6 mingdan ortiq aholi punkti ustidan nazoratni qo'ldan boy berdi. Bu haqida Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Umumiy hisobda 24-fevraldan beri 3620 ta aholi punkti katta kichik shaharlar Rossiya tomonidan bosib olindi. Ularning barida vayrongarchilik bor. Ko'pchiligi madaniy hayot kechirish uchun yaroqsiz. Bu voqealarni Rossiya keltirdi degan Zelenskiy. Vladimir Zelenskiy Rossiya Ukrainada turli modifikatsiyaga 2,5 mingga yaqin raketa foydalandi. Ularning ko'pchiligi shahar infratuzilma obyektlariga tushgan deydi prezident. İşonch bor ekanmi? 100% garanti. Olsinlar, foydalansinlar, gap yo'q, 100% garanti ekan. Savdodagi mashinalarni zakaz qildik. O'z vaqtida yetib keldi. Shaniylar. Tukanmi yo'q edi oldin. Hozir mana 2 oyda shunchalik. Chiqarib olsa gapingiz. Bitta zakaz qabul qilding. Mana yetib keldi. 3 kunda yetib keldi pochta bilan. Oqdoqdan dorilar bor ekan. Uch og'lim boshladim, hozir oqdoqlar yo'q. Yaxshi cho'tki. Mana Moskvadagi ofisimiz bu. Moskvada, Sankt-Peterburgda ofislarimiz bor.